Assalomu alaykum. Men Target xalqaro maktabining o'quvchisi, 8-sinf o'quvchisi Komiljonov Abdushukur. Onalari Talipova Dilora bo'laman. Target xalqaro maktabiga Abdushukur yanvar oyida olib keldik. Hozir shu qadargacha o'qiyapti shu Target maktabida. O'g'lim butga kelmasdan oldin rus maktabida o'qigan. O'tishdan oldin ham rosa ikkilandik. Rosa o'yladik, evlab keta olarmikan, rus maktabdan o'zbek maktabga olish qanaqa bo'lar ekan, bolaga qanaqadir stressli bo'lmasmikan deb rosa o'ylab baribir qaror qildik shu Target xalqaro maktabiga olib kelishga. Kelganimizda bizani menejerlar Odinaxon, Irodaxonlar juda yaxshi samimiy kutib olishdi. Rosa Abdushukurga ham Abdushukur qiynalmaysan, o'g'lim ham o'zi qiynalsam-chi deb cho'chib bir qo'rquvda o'tiruvdi-da. Qiynalmaysan, hamma o'qituvchilarimiz rus tilini bilishadi, hammasiga o'rgatishadi. Ana tushunmagan joyingda ruscha tushuntirib berishadi deb aytishdi. Shundan keyin biz shu maktabga o'tdik. Alhamdulillah. Shu maktabga o'tgandan keyin 2 haftadan keyin so'radim, Abdushukur qiynalmayapsanmi? Abdushukur, qanaqa o'qishlaring? Desam, yaxshi, yo'q, qiynalmayapman. Eski maktabingga o'tasanmi? Desam, yo'q, yo'q degan javobni bittada eshitdim-da. Men shundan juda ham xursand bo'ldim. Mana hozirgacha ham shu maktabda o'qib, harakat qilib, oldiga juda katta maqsadlarni qo'ygan. Xudo xolasa, men Amerikada o'qiyman. Menga Amerikada o'qishga ruxsat berasizlarmi deb so'raganda biz unga ham oldiga motivatsiya qo'yib qo'ydik. Grant yutsang ruxsat beramiz. Grant yutsang Amerikaga borib o'qiysan deb. Target tanlashimizdan maqsad bu yerda ham IT, ham biznesni o'rgatiladigan maktab ekan. I men alohida kurslarga bersam ham bo'lardi bolamni. IT kursiga, ingliz tili kursiga, matematika kursiga alohida bersak ham bo'ladi, lekin bola qiynalib qoladi deb shutga berdik. Hozir masalan, bu IT ni ham o'rganyapti, ingliz tilining darajasi ham oshib qolgancha shu 5 oy ichida yaxshi o'zgarishlar ko'ryapmiz deb bolamizda. Uyga kelib kompyuterda nimalardir qiladi, qanaqadir programmalarni chiqarib, nimalardir yasab, mana oyjon qani men o'zim qildim yoki maktabda qilib kelgan ishini olib kelib ko'rsatib, oyjon mana men o'zim qildim. Sinfda eng zo'r meniki chiqdi deb gapiradi. Oy rahmat ustozlaringa, o'zingga rahmat, harakat qilur deb. Motivatsiya beramiz shunaqa qilib. Tarbiya ustozlari islomiy tarbiyani ham beryaptilar, zamonaviy tarbiyani ham beryaptilar. Umuman o'zgarish juda ham katta. Uyda ham biz beramiz islomiy tarbiyani ham zamonaviy, u yerdan olib kelgani boshqacha bo'ladi deb uyda ham bilinyapti-da. Islomiy farzlarni ham, sunnatlarni ham bir boshqacha qilib, u kelib menga gapirib beradi. Oyjon, mana bunaqa ekan, mana bunaqa ekan deb. O'sha taraflardan ham ko'rib xursand bo'lamiz, deb. Target xalqaro maktabining asoschisi Bekzod Jalilov va ularni jamoalariga katta rahmat aytamiz, oilamiz a'zolari nomidan. Ularning ishlariga rivoj, omadlarga berishsin. Bundan ham ko'p nima ishlari yurishib, o'ylagan barcha xayrli niyatlariga yetib yurishligida tilakdosh biz har doim sog' salomat bo'lsin. Doim oilalari ham sog' salomat bo'lsin. Bekzod Jalilovga alohida rahmat aytmoqchiman. Ota-onalariga ming rahmat. Ummatga xizmat qiladigan farzand o'stirganlari uchun. Men har doim niyat qilaman o'g'lim Bekzod Jalilovga o'xshashini.